Assalomu alaykum do'stlar. Mana qarang hozir mana printerda mana telefondan hozir chiqaramiz qarang mana. Mana shu rasmda hozir chiqaraman. Mana ko'rib turibsiz. Bunga hech qanaqa kompyuter shart emas. Mana printerda simini telefonga uladik. Mana shuni hozir peshat qilamiz qarang. Mana ko'rib turibsiz. Printer ishlashni boshladi. Mana rasm bir minorani rasmi ekan. Mana printerda ham rasm chiqdi, ko'rishingiz mumkin. Pastagisini qaysi biri edi? Mana bunisi ekan mana. Ko'rdingizmi mana? Endi siz sizga kompyuter kerak emas, bemalol telefondan ham pechat qilsangiz bo'ladi. Mana hozir sizga to'liq o'rgataman. Sizlar hozir printerdan video chiqarish uchun birinchi navbatda bizga quyidagi programma kerak bo'ladi. Buning uchun Play Marketga kiramiz hamda Play Marketga Noko print deb yoziladi. Eslatib o'taman, bu programmaga hech qanaqa bir zamonaviy printerlar yoki bo'lmasa bir Wi-Fi bor printerlar shart emas, istalgan printer bo'laveradi. Ustanovit tugmasini bosamiz. Bu mana istalgan markaga tushaveradi, adashmasam, mana printerim hozir Canon. Canon'da sinab ko'ramiz, lekin bu istalganda tushaversa kerak. Mana chunki boshqalarda to'g'risini aytsam, sinab ko'rishga vaqtim ham bo'lmadi, qiziqmadim ham. Buning afzalliklaridan biri shu kompyuter yo'qlar uchun telefonda bemalol pechat qilsa bo'ladi. Ya'niki bu ishni bir soddalashtiradi yanada. Xo'p, programmani ochamiz. Xo'p. Mana programmani ochdik. Programmani ochgandan keyin endilikda qarang bu yog'ini. Do'stlar, mana programmani ustanovka qilib bo'ldik. Endi programmani ustanovka qilganimizdan so'ng printerni ulash uchun bizga bir moslama kerak bo'ladi, ya'ni quyidagi moslama mana. Ko'rishingiz mumkin. Mana xuddiki kompyuterda fleshkalari ulanadigan joy bor. Bu tarafi bu o'zi menimcha Type C da chiqadi mana. Type C variantda ko'rib turibsiz, mana Type C telefonlarga tushadi. Mana. Type C telefonlarga tushadi, ko'rib turibsiz. Endilikda mana telefonga tushirib oldik. Endi mana mashina printerda simini tiqsangiz bo'ladi mana bunga. Mana. Ko'rdingiz? Mana printer simi uladik. Ustroysa mana USB qilasiz, OK qilasiz. Mana ko'rib turibsiz, Canon deb chiqdi. Mana printerimda markasi Canon. Birinchisini bosa qolamiz, mayli. Mana ko'ryapsiz? Yozuv chiqdi, mana driver ustanovka bo'ldi, ko'rdingiz? Mana Canon driver ustanovka bo'ldi. Endilikda bemalol pechat qilsak bo'ladi mana. Xohlasangiz dokument, xohlasangiz rasm, xohlagancha pechat qilaverasiz. Mana bu yerda rasmlar bor, masalan, mavzuga rasm bor ekan. Mana shuni ham bemalol mana pechat qilsangiz bo'ladi, razmerlarni tanlasangiz bo'ladi bularni. Bemalol keyin o'zingiz ham o'rganib olsangiz bo'ladi. Endi video sal sifat ham o'ynayapti, rostini aytganda. Xo'p, printerimizni hozir mana 100% bo'lgandan keyin printer chiqaradi. Mana 100% bo'ldi. Mana pechatni yozib chiqdi. Mana dokumentni ko'rishingiz mumkin, mana. Hozir rasmda ko'rgan oyoq kiyimimizni chiqarib berdi mana. Xullas shunaqa gaplar. Sizga asosiy kerak bo'ladigan narsa bittasi va mana shu ulaydigan narsa kerak bo'ladi. Bu Type C da, lekin Type C ni oddiy biz o'zimiz telefonlarga tushadigan Type C varianti ham bor mana. Ya'ni Type C'dan nargiga o'tkazadigan moslamalar ham bor. O'sha sotib olsangiz ham bo'ladi. Asosan lekin bu Type C'da chiqadi. Bor yo'g'i narxi 6000 so'm turadi. Men 6000 so'mga olganman. Menimcha foydali video bo'ldi degan umiddaman. Salomat bo'lasizlar.